Assalomu alaykum, futbol xulosa mantari e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol Kanada. Ayni paytda mana shu rolikimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Tuchel MU'ni boshqarishga rozi. Thomas Tuchel Manchester United'ning yangi bosh murabbiyi bo'lishi mumkin. Daily Express nashri xabariga ko'ra, germaniyalik mutaxassis amaldagi bosh murabbiy Erik ten Hag iste'foga chiqarilgandan keyin tegishli taklif tushsa jamoani boshqarishga rozi bo'ladi. Qayd etilishicha, Tuchelning Manchesterda ishlashga bo'lgan qiziqishi yozda bo'lib o'tgan muvaffaqiyatsiz muzokaralardan so'ng so'nmagan. U taklifga ochiq. Manchester United hozirda bir nechta nomzodlarni ko'rib chiqmoqda. Bavariya Musiala'ning maaşını 25 milyon euroga ko'tarishga tayyor. Bavariya 21 yoshli hujumkor yarim himoyachi Jamal Musiala'ni klubda saqlab qolmoqchi va uning maaşını yiliga 25 milyon eurogacha oshirishga tayyor. Manbaga ko'ra, Myunxen klubi rahbariyati Musiala'ga 2029 yoki 2030 yilgacha shartnoma taklif qilmoqchi. Ta'kidlanishicha, Bavariya nemis futbolchisi bilan mehnat shartnomasini uzaytirish bo'yicha muzokaralarni allaqachon boshlab yuborgan. Musiala'ning Bavariya bilan amaldagi shartnomasi 2026 yilning yoziga qadar tuzilgan. Joriy mavsum yarim himoyachi barcha musobaqalarda 8 ta o'yinda qatnashib, 3 ta gol va 3 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Al Nassr Premier Liga super yulduzi uchun ajoyib taklif tayyorlamoqda. Manchester City yarim himoyachisi Kevin De Bruyne kelasi yozda Saudiya Arabistoniga o'tishi mumkin. 33 yoshli futbolchining shaharliklar bilan shartnomasi joriy mavsum oxirida yakuniga yetadi. Guval nashrining xabar berishicha, Al Nassr belgiyali futbolchini haftasiga 1 million funt sterling, deyarli 1 million 200 million euro maosh taklif qilib, o'z safiga jalb qilmoqchi. Yulduz yarim himoyachi uchun MLS'ning San Diego klubi ham da'vogarlik qilmoqda, biroq Al Nassr shaharliklar yetakchisi uchun bahsda g'alaba qozonishiga ishonmoqda. Real Vinicius'ni oltin to'pni olishiga tayyorlanmoqda. Real Madrid Vinicius Juniorga oltin to'pni topshirishga tayyorlanmoqda. Relovo xabariga ko'ra, klub Vinicius'ning 2024 yilda sovrinni qo'lga kiritishini ma'lum deb hisoblaydi. Braziliyalik futbolchining g'alabasi Real Madrid qadriyatlarining g'alabasi sifatida baholanadi. Chunki futbolchining rivojlanishi Madrid klubida bo'lgan. Xabar qilinishicha, Madridning Real klubi Vinicius'ning oltin to'pni yutishini nishonlashiga tayyorgarlikni yakunlamoqda. Klub Parijdagi taqdirlash marosimiga borish uchun delegatsiya tayyorlamoqda va Vingerni tabriklamoqda. Oltin to'pni topshirish marosimi 28 oktyabr kuni bo'lib o'tadi. Mbappe Realda oyning eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Madridning Real klubi hujumchisi Kylian Mbappe yakunlangan sentyabr oyida jamoaning eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Bu haqda klub matbuot xizmati xabar tarqatmoqda. Qayd etish lozimki, 25 yoshli futbolchi o'tgan oy qirolli klubi safida jami 5 ta o'yinda qatnashib, 6 ta gol urdi va 1 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Fransiyalik hujumchi Realda oyning eng yaxshi futbolchisi uchun ovoz berish jarayonida jamoadoshlari Vinicius Junior, Rodrigo Goyes, Daniel Carvajal va Eder Militaudan o'zib ketdi. Mbappe Real safiga joriy yoz PSG'dan ko'chib o'tgan edi. Uning klubi bilan amaldagi mehnat shartnomasi 2029 yilning yoziga qadar mo'ljallangan. Transfer Market portalida keltirilgan ma'lumotlarga ko'ra, Kylianning bozor qiymati 180 million euroni tashkil qiladi. Agentlik Dembele'ning PSG'ga o'tishi uchun Barselonadan 10 million euro undirmoqchi. Barselonadan Usmon Dembele'ning PSG'ga transfer uchun 10 million euro talab qilishmoqda. Fransiya terma jamoasi Vinger 2023 yilning yozida 50 million euro evaziga Barselonadan PSG'ga o'tgan edi. Scores Sport Management futbol agentiga kataloniyaliklar ustidan sudga murojaat qilib, Dembele'ning PSG'ga o'tishida vositachilik qilgani uchun gonorar sifatida 10 million euro to'lashni talab qildi. Da'vo 2024 yil 18 iyunda ro'yxatga olingan.
Barcelona bu da'voga rozi emas. Qayd etilishicha parijliklar Usmon uchun tovon puli sifatida 50 million euro to'lagan. Biroq futbolchining Barcelona bilan 2024-yilning yoziga qadar amal qiladigan shartnomasida 25 million futbolchining vakili Musa Sissokoga ketishi ko'rsatilgan edi. Manchester City 120 millionlik xaridni amalga oshirmoqchi. Manchester City jamoani kuchaytirish ustida ishlamoqda. Jumladan yarim himoyachi Kevin De Bruyne'ning jamoani tark etish haqida ham o'ylamoqda. Tudo Fischer's xabariga ko'ra, shaxliklar Florian Wirtz bilan shartnom imzolamoqchi. Manbaga ko'ra, Angliyaning so'nggi yillardagi chempioni Leverkusen'ning 21 yoshli yulduzi borasida muzokaralar olib bormoqda. Bayer Wirtz uchun 120 million euro ishlab olishni kutmoqda va Manchester City bu talabni qondirishga tayyor. Aytish joizki, Floriani Yevropaning boshqa yuqori maqomli klublari, xususan Real Madrid va Bavariya ham transfer qilmoqchi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.